Yo, yo, hammaga salom bolalar. Yana men sizlar bilan o'sha Abu Game bolalar. Bugun biza men bu ustozimdan qochamiz bolalar. Qanunda boshladik? Bolalar, kanalga obuna, like bosamiz bolalar. Xo'p, play easy. Men bu ustoz o'zi linka bilan ko'rsatib turibdi-yu. Так, u нормально. Xo'p, mana bu yerga stul qo'yamiz. Keyin mana bu yerga shundoq qilib нормально. Qani, chiqa olamizmi? Yo'q, блин, chiqdimmi? O, chiqar ekanmiz. Так, нормально. Mana shu yerga yuramiz. Mana bu yerdan o'tib oldik. Endi bu yoqqa. Xo'p. Yaxshi bolalar. Так, narvondan chiqamiz. Xo'p, buni bossak nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Hali bir marta bosilar ekan. Xo'p. Yaxshi bola, yaxshi. Endi mana bu yerdan shundoq sakrab olib o'tib, bu nima? Silina. Xo'p, chiqamiz. Yaxshi. Так. What? Ustoz, qochish kerak, ustozdan qochish kerak. Mana bu qisqartga yurar ekan. Ha, kalitni olish kerak ekan. Keyin qochish kerak. Ustoz kelyaptilar. What the fuck, kelyaptilar. Qanday? Baribir qochaman. Xo'p. O, ana qulflanib qoldi ustoz. Нормально. Shundan sakraymiz. Bu ham sakraymiz. Так, mana bu yerdan o'tamiz. Yaxshi bolalar, endi mana bu yerdan tushish kerak. Erta sakrayman bolalar. Nima? Mana bu nima? Boshdan unaqa qilishmi? Mana buni respawn qilish. Xo'p, ana. Sakraymiz. Yana. Давай. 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 Mana takka oldik. Yani bu qanaqadir ko'p to'p bilan mana shunga urish kerak. Xo'p. Normal urdik. Yaxshi. Chiqamiz. Normalni bolalar. Xo'p, yaxshi. Bolalar, iltimos kanalga obuna va like, komment hammasini bombalatamiz bolalar. Bolalar, videolarimga ukam chiqsinmi yo'qmi o'shani ham aytinglar. Yana qanaqa o'yin o'ynashimni ham yozib yuborsanglar kommentga, men shunaqa o'yinlarni o'ynab video chiqarishim mumkin va sizlar menga kommentimga obuna bo'ldim va obuna bo'ldim deb yozib nicklarni yozsanglar, men sizlarga durust aytishman. Xohlasanglar qabul qilasizlar, xohlamasanglar qabul qilmaysizlar. Menga farqi yo'q bolalar. Так, нормально, yaxshi. O. Mana boshdan. Yaxshi, нормально. Yaxshi. Voy. Tushib ketdik bolalar. Hech qisi yo'q, qaranglar. 1 2 3 3ga paydo bo'lib qolaman hozir. Mana bolalar, oxirgi juda tez paydo bo'lib qoldim, ha, ko'rasizlarmi? Yaxshi. Mana bu eshikni ochamiz. Voy, voy, o'ynaymiz deyman, qo'rqib ketibman. Brat, sizni ko'taryaptim o'zi bu. Ey ustoz, qanaqa qilib ko'taryapti? Qoyilman lekin ko'tarayotgani. Xo'p, нормально. Nima qilamiz? Yeba. Uncha sekin. Voy dod, uncha sekin. Aka, ustoz qoching. Ustoz aka bir balo. Xullas qoching kim bo'lsangiz ham. Давай, погнали. Yaxshi. Mana bu yerdan o'tib olib. Нормально. Вообще g'alati mashina ekan, lekin ha mayli. Voy! Yo'q ekan yo'l. Yo'l yo'q ekan. Qaranglar, yana montaj qilamiz. Yana videoni pauza qiling, qaranglar. 3 2 1. Mana bor, ko'rdinglar, finishga yetib keldim. Ustoz qotib qoldilar. Juda tez keldimi? Juda tez, ha? Tuyulmadimi sizlarga tez? Hihi. Mana bilan chiqarim. U mana bu yerdan chiqar ekan. Chiqaveramizmi? Ух ты. Так. Yaxshi, xo'p. Xo'p. 3 2 1. Mana bu juda tez. Juda tez. Mana bu kim? Bitta. Yo'q bu. Mayli. Otarkan. Ha, ustoz, давай. Давай, Terminator ustozim o'zimni. Terminator ustozim o'zimni. Qan. Qani. Давай, Terminator ustozim o'zimni. Qochsam qiyin ekanda bolalar. Buni otishda o'zi qiyin ekan. Vo! Terminator ustozimni o'zimni. Aynalayda, aynalay o'zimni Terminator ustozim. O'lib qolamiz hozir Terminator ustozim oldida. Biz bot ekanmiz, qaranglar. Qaranglar. 3 2 1. Ustoz o'zini o'zi yo'qolib qoldi. Serios, men urmadim. Ha, ketam. Balki o'ldirgandirman. Men o'tib ketamiz maktabimizga mana narsalarni. Xullas, avtobusga ketamiz, uyga borib qo'ying, brat. Odam bormay o'zim haydayman. O'tiradigan joy shunaqa. Ha, mayli, o'tiramiz. Brat haydang. Robot brat. Yo'q, ko'rinmas brat. Ha, mayli, haydang. Yuba, haydashini. Tezroq haydash iloji yo'qmi? Bo'ldi bola. U bratni ham yutdik, ustozni ham yutdik. Hammasini olamiz. Короче, ух ты. Hammaga xayr bola. Yana masala bilan o'sha Abu Game bo'ldim. Bola kanalga obuna, like bosib, tarsillatib, bomba qilib tashlaymiz bola. Hammaga xayr, salomat bo'linglar. O'zinglarni asranglar. Bo'pti, keyingi videolarga ko'rishguncha.